Ha, shuka. Karvon to'xtamaydi, mangu ketar bolalikning. Assalomu alaykum, hurmatli a'zolari. 6 metrli стропил shiferli ketar yuragimga tug'day zangur. To'liq размер 6 metrli hovlimizni to'rt. Sog'indingmi? Стропил li to'liq 15 ga 4, 15 50 bor, 15 размер qoldirilgan. Рейка si to'liq 5 santimetr, qalinligi 4, uzunligi 6 metrli donali рейка. Xudo xohlasa, holat ideal holatda, 15 плюс, qalinligi 4, to'liq 6 metrli стропил li, deyarli hammasi butoqsiz holatda, oldi orqa standart to'rt qirra. Kimgadir shunaqa taxta xizmat kerak bo'lsa, bemalol заказ qilsani, inshaalloh chiroylab ishini bitkazib beramiz.